Buxoro viloyatida ham fuqarolardan kelib tushayotgan sud huquq masalalari bo'yicha murojaatlarni aholi bilan bevosita har tomonlama chuqur o'rganish va qonuniy hal etish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbarining G'ijduvon va Peshku tumanlarida sayyor qabullari tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining topshirig'i asosida Buxoro viloyati fuqarolaridan kelib tushayotgan sud huquq masalalari bo'yicha murojaatlarni aholi bilan bevosita har tomonlama chuqur o'rganish va qonuniy hal etish maqsadida G'ijduvon tumanida G'ijduvon, Shofirkon hamda Vobkent tumanlari fuqarolari uchun Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimovning sud huquq masalalari bo'yicha sayyor qabuli o'tkazildi. Unda fuqarolarning 10 ga yaqin turli mazmundagi murojaatlari qabul qilinib, 4 tasi joyida hal qilindi va qolgan murojaatlar muddat talab etganligi sababli mas'ullarga yo'naltirilib, ijrosi alohida nazoratga olindi. Kunning ikinci yarmida Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Mirjamol Miralimov tomonidan Peshku tumanida Peshku Romitan Buxoro tumani aholisi uchun sayyor qabul tashkil etildi. Fuqarolarning sud huquq masalalari yuzasidan yo'llangan 8 ta murojaatini boshqarma boshlig'i birma-bir ko'rib chiqdi. 2 ta murojaat shu yerning o'zida ijobiy yechim topdi. Qolganlari muddat talab qilgani bois nazoratga olindi. Bu kabi ommaviy sayyor qabullar viloyat bo'ylab davom etmoqda.